Marjona tayyor. Voy, Ayjon. Tayyor. Qani? Qizim, man sani onangman, man senga yomonlikni tilamayman. Mana yuzlaringga уход qilsang, san ham ana singlingga o'xshab shundoq yosharasan. Mana kelingni qara, o'zini yuzlariga уход qilgani uchun 18 yasharga o'xshaydi. San уход qilsang, 15 yashar qizdek bo'lib ketasan, qizim. Hechamda ona, qarang, o'zimizni tabiiy chakkiga yetmaydi. Kerak emas, man o'zgarmayman. Ana qizingiz o'zgarsa o'zgaraversin. 여기 오십시오. 여기 오세요. Buncha chiroyli betlaringiz. 예쁘죠? Siz ham juda chiroylisizda. Mani ham chiroyli qilasizmi? 감사합니다. Nima deyapsiz? Chiroyli qilamiz. Ha, qayerga o'tiring? Bu yoqqa o'tiring. Boshingiznikini yechamiz. Xo'p. Marjona, Marjona, bu yerga o'tiring. Ha, xo'p. Boshingiznikini yechamiz. O, bu xol emasmidi? Ha, o'zim chizib olganman. Toshkentda moda-ku hozir. Chiroyli bo'lamanmi? Judayam go'zal bo'lasiz. Yosh bo'lasiz. Onajon, man o'zgarmayman. O'sha bevimli kremlarni surtsang, singlingga o'xshab, kelingga o'xshab yosharib, ayol kishi o'zini yuzlariga уход qilishi kerak. Yanada ham yosharib ko'rinasan. Yo'q, ona. Marjona tayyor. Voy, Ayjon. Tayyor. Qani?